Başlayla ekran sizde. Hoş. Ish, mana qildi. Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Hozirgi vaqtingiz xayrli bo'lsin. Biz 2025 yilda boshlab 2025 yilni yuqori texnik va Uyg'urlar yili qilish maqsadida boshlagandik leksiyalarimizni, darslarimizni o'zimizning YouTube kanalida shu Kalbil degan YouTube kanalida bor. Shuni kanalni sana, shunda kvantum texniklik yuqori texnik munosabatlik darslar va leksiyalar bor. Onun keyin bizniki darslarimiz boshlandi 9-yildan 1-yildan kvantum mashina o'rganishadigan. Agar tizimda qoldi bo'lsa, 15-soat o'tib ketib qoldi. Tizmasanglar, men 1 oylik darsni men hamma materialni yo'llab bermay, o'zinglar o'rganib olsa, statiknikini. Qolganini 2-oydan boshlab birlikda ko'rib mangsangiz. 1-oyda shu statik so'zlik degandek. Shunga har qaysimiz o'zimizning kuchimiz yetishicha shu vaqt o'ylab yurishning o'rniga o'zimizning qo'ldan kelishicha ish qilsak, texadan o'ynim yaxshi bo'ldi deb qarayman men. 70 yillik shu vaqt o'ylab merib ketmadik-ku. Boshlaylik. Kvant sezimi va uqumi degan nima? Bu kvant sezimi degan gap asli men sezimi deb oldim. Buni bir narsani sezish, ya'ni yuqori chunqurligini sezish, qilinligini sezish degandek, sezmak. Uning keyin ko'p yerda ishlangan sensor aslida. Nimasi senzor deb. Yoki senzor degandek. Uning keyin jo'daqda buni Uyg'urcha sezimi deb oldim. Kvant sezimi deb. Başqa altıda aldı bolsa, başqa ma'nosi bu başqa haqiqiy Uyg'urcha texmi yaxshi atalg'lar bo'lsa, shuni ishlasak bo'ldi. Bu chuqur bunda ishlanadi degan gap emas. Unikini kvant sezgich, kvantum sezgir degandek ma'nolarım bu barkin, aynda ishlatganlar barkin. Shuni buni men kvantum sezimi deb oldim. Qolganini birlikda ko'raylik. Bu ham shu kvantum sezish bu joyda intayin kichik dunyoning sirliq mohiyatidan bayram shaylarning burunqidan to'g'ri to'g'ri o'lchash. Odatda sezish degan shu o'lchash degan gap. Men kvant o'lchash deb qo'ygandim burun ismini eng boshda. Ammo uning qaragan vaqtda sensor, ya'ni sezimi deb qo'ysak, texnik yaxshi bo'ldi ekan. Deb qarab, shu hamma narsani o'lchib olmaydi, ba'zi narsalarni to'g'ri kelmaydi ekan. Shuning uchun vaqtda kvant o'lchashning o'rniga kvant sezish deb qo'ysak, texnik yaxshi bo'ldi ekan. Uni hammani o'z ichiga oldi ekan deb o'shni qo'llangan. Kvant o'lchash desak bo'ldi. Ba'zi vaqtlarda o'lchaymiz, ko'pincha vaqtlarda chunqurlik, qilinlik degandek. O'shancha vaqtda texmi to'g'ri, texmi inchiklik bilan o'lchashninki eng yuqori texnikasi. Mush agar jo'daqda yetib qolsa, hozirgi dunyodagi eng ilg'ori, eng to'g'ri o'lchash asbobi bo'lib qoladigan gap. Kvantum senzor degan. Endi bugun jo'daqda odatda kvantum senzor degan nima? Kvantum sezish degan nima ekan? Qanday xizmat qiladi ekan? Uning keyin jo'daqda kvant chirmishish. Qayslar kvant senzor degan kvantumniki qaysi, ya'ni kvantum fizikasining qaysi xil xususiyatlarini foydalanadi ekan. Kvantum entanglement, kvantum superposition yoki boshqalarmi degandek. Bularga superposition yoki entanglement degan, ya'ni alayda holat, ya'ni shu chirmish holat deganlarni jo'daqda biz so'zlab bo'lgan. Shuning jo'daqda shu Uyg'ur çayxonasining YouTube kanaliga yoki bo'lmasa meningki Kalbil YouTube kanaliga kirsanglar, aslında maxsus so'zlangan temalar bor. Hamçinin darajadan tashqari sezgir magnet senzor, uninki yuqori energiyali yo'l boshlash sistemasi, yer osti boyliqlarini qizish, tibbiy suratlarning to'g'riliq darajasini o'stirish degandek. Mushlarda so'zlaymiz, oxirgi joyda xulosalan shuni tugatamiz degan. Endi kvant o'lchash degan zamonlar birini ko'zdan mushuna narsalar keldi. Odat temperaturani o'lchash, yo'l yig'im miqdorini o'lchash, yorug'likning yuqori darajasini o'lchash, magnit maydonini o'lchash degandek nurg'un o'lchashlar bor endi. Mushlarning hammasi o'lchash degan gap. Men texnik bunda bil ko'rib tushunadigan holatda. Shil qo'ydim. Men texnik ba'zilarini texnik xilja qadamlar tushunmaydigan narsalar bor men texnik. Bunda nurg'un narsalar bor degan gap. O'lchash degan vaqtda. Hamcha vaqtda biz kvantum o'lchash degan nima degan gap bo'ldi-ku bende. Endi bu joyda kvantum mexanikasininki shu alayda xususiyatlaridan foydalanib turib, energiyalik darajasi nihoyat yuqori bo'lgan. Aletda o'lchashni ko'rsatadi. Kvant senzor, kvant o'lchash degan gap. Endi bu kvantum mexanikasining alayda xususiyatlari degan qaysi degan gap. Bizdagi
qaysi xususiyatidan foydalanadi degan gap bo'ldi endi. Biz odatda bizning xususiyatlarini o'rgangan vaqtimizda xilja xususiyatlarni o'rgangandik. Mana bugun qo'llanadigan joylarda odatda 3 xil xususiyat ko'p qo'llanadi. 2 xil eng ko'p qo'llanadi. Bir xil odatda nagan qo'llanadi. Odatda buni texi resmiy qo'llanish holatiga texi o'tab bo'lolmaydi degan. Chunki uni tajriba qilish boshqasini texi o'tab bo'lolmaganligi uchun. Birinchi joyda quantum superposition, ya'ni alayli holat. Ya'ni ikkinchi joyda quantum entanglement, ya'ni chirmish holati. Mush ikkisi xususiyatini olgansizlik mush ikki xususiyati ishlatildi degan. Bularning nima ekanligini joyda bizniki shu Uyg'urcha xon story bitimiz YouTube kanalida bor. Quantum superposition, quantum entanglement degan. Aşağıdan texdimi yaxshi ko'rib olsangiz bo'ldi degan gap. Endi qisqartib bir o'tib ketay. Quantum superposition degan nima ekan degan vaqtda odatda bir qatimda bir necha xil holatda teng tura oladigan holatni odatda superposition holati deymiz degan. Bir necha xil holatda teng mavjud bo'lib tura oladigan shakli. Bu biroz odatiy fizikaga solishtirgan vaqtimizda va hozir o'zimizning tushuncha hozir klassik fizikada o'rganib hozir buni tushunmay desangiz biroz qiynalib qolasiz degan. Chunki quantum fizikasini bilishingiz uchun klassik fizikani cho'qim bilishingiz kerak. Quantum fizikasiga kirgan vaqtda klassik fizikani unutib ketib kirishingiz kerak degan gap. Ishdan kirgan vaqtingizda. Bo'lmasa tushunishingiz ta'sirlashga qiyinlashib ketadi degan. Andan yana bir so'zda quantum chirmishish. Bu joyda ikki kvarklarningki oraliqlari cheklimsiz. Ya'ni qanchalik oraliq jiroq bo'lsin, jiroq bo'lishdan qat'iy nazar bir-birisidan joyda aloqa qila oladi degan. Ayna bir aloqani elib bora olamiz degan. Bu joyda hozirgi quantum aloqalashishni ko'p ishlatadi degan. Buni joyda quantum internet degandimi ko'p ishlatadi. Buni quantum radar nima ko'p ishlatib mushni ishlatamiz. Quantum entanglement xususiyatini bilamiz degan. Ana bu quantum süzüş degan yerdan gördük buna. Quantum süzüş quantum mexanikasının alayda xususiyatini bayonlab nihoyat yuqori o'lchash texnikasi. Biz normal o'lchashdan topa olmaydigan kichik o'zgarishlarni intayin kichik inchik farqlardan bayqay olamiz deb. Yana bu davatxon hozir bizniki mau bir quantum süzüş yo'qda nimalarning birligi mau. San, ni, ichi degan. Ichi ni san degan. Sen siz ikki do'stingiz bilan birla vaqtda bir kichikina farqlarni o'lchay olamiz. Masalan, bu degan nima degan vaqtda, masalan, shundaylik biz odatda bizning kichik vaqtda hozir o'lchaydiganimiz balkim normal insonlarning o'lchaydigani 0 dan keyingi 3 xona atrofida o'lchay olish mumkin. Odatda o'lchay oladi deb qaraymiz endi. Ham tajribaxonada o'lchay vaqtda 0 dan keyingi necha xona? 7 xona, 8 xona hatta 10 necha xonaga yetadi degan. Hozirgi joyda vaqtda eng yuqori joyda 18 xona deyman. Tajribaxonada o'lchaydiganiki 0 dan keyingi 18 xona o'lchaydi degan. Endi ma joyda vaqtda 19 ta uyda ketadi degan. 21 ga ketadi degan hatta. Ashunda darajada aniq deyman. Buni azroq o'rganib baqqanlar bo'ldi. Masalan, buni qanday tushunishimiz oson bo'ldi degan vaqtda, masalan deylik, hozir Xitoyninki yasayotgan 14 nanometrlik yoki 7 nanometrlik chiplarni yasay oladi degan. Amchada 7 dan 5 ga tushgan joyda 5 yil ketadi degan. Hozir 5 ni ara yasayapti degan gap. Yasayapti texnika mukammal emas degan gap. Endi 5 ni 3 ga tushish joyda vaqtda 7 dan 5 ga tushib ketgan vaqt 5 yil bo'lsa, 5 dan 3 ga tushish joyda 10 yil ketib qoladi degan gap. Ya'ni anda uzun vaqt ketsa, texnika kuchli texnikalar, texnika kuchli insonlar, ya'ni ixtisosliklar kerakli bo'ldi degan gap. Shuni o'xshash joyda bag'ansa inchiklik yuqorilgan joyda bir nolni oldiga surish uchun joyda nurg'un texnikalar degan gap. Shu ma'noda biz 0 dan 18, 0 dan 19, 0 dan 18 dan 19 ga o'tish uchun joyda ya'ni 0 dan keyingi 19 xon demakchi. Ashning o'tish uchun joyda nurg'un texnikalar degan gap, yuqori texnikalar degan gap. Buni joyda 2023-yili bir Nobel mukofotiga erishgan bir ayol bor. O'sha ayolningki 0ning minus 10 netini darsi, minus 17 ga deymiz ismini qilishcha. Balkim xatolashgan mumkin. Izni pasanglar 2023-yili Nobel mukofotiga erishgan deb. Fizik Nobel mukofotini izdan chiqdi. Hozirgi eng yuqori aniqlikdagi o'lchashni qila olgan. Aniga qanday xizmat qiladi bu degani? Ana bizning deganimizdek bayatninki quantum süzüşninki buninki xizmat prinsipi joyda vaqtda bayatın deganimizdek superposition yoki entanglement ikki xususiyatni
ifodalaydi degan. Yana bir so'zda besilgan nur degan gap bor bu yerda. Bu nim degan gap? Gap manda qisqacha bir so'z tushuntirib o'tay oson bo'lishi uchun, yiliqi biroz bizni tasavvur qilishimiz bilan o'zimizning birlashtirmoqchi bu yerda. Masalan, bir nima bor deylik, shilinka bor deylik. Shilinkada suv chiqadi. Suv chiqadigan vaqtda shilinkani qisqqan sari, masalan, bo'sh qo'yarsangiz suv yaqinroq tushgan bo'lsa, ozroq siqsangiz biroz yiroqqa boradi degan gap. Yana ozroq siqsangiz yana biroz yiroqqa boradi degan gap. Anada joyda o'tayotgan suvning miqdori ozlaydi, ammo joyda besimi cho'ngaydi degan gap. Endi xuddi shunga o'xshash vaqtda besilgan nur. Nurlarni joyda vaqtda biz siqa olamiz degan gap. Ya'ni muayyan darajada siqib muayyan darajada ekkan vaqtda faqat bir elektron, ya'ni nur bo'lsa foton. Bir fotonning o'talaydigan darajada oraliq qo'yarsak degan vaqtda buning enerji darajasi eng yuqori bo'lgan bo'ldi degan gap. Buning ekilish nihoyat tez degan gap. Mushunda bunda siqilgan siqib ekilimiz degan gap. Ana buni vaqtda hozir biz tushuntirish bunda deyish oson bo'lgan bilan hozir fizik, hozirgi ilg'or tajribalardan buni osonlik chiqib qolmaydi degan gap. Bek dağınıq təcrübələr olsa qılalaydı bu qılanmaydı degan bundaq. Endi ikkinchi xil so'zda kvant chirmishish. Ya'ni bu yerda deganimizdek, arliq qanchalik bo'lishdan qat'iy nazar ikki ana kvark degan vaqtda kvark degan men kvark deb aytmayman, zarrachalar desak bo'ldi. Elektron yoki proton degandek. Endi shu vaqtda ba'zilarning tadqiqot obyekti elektron, ba'zilarning proton degandek. Masalan, Xitoylarning tadqiqot obyekti asosli proton tadqiqot qilgan gap. Endi Yevropaning shu vaqtda elektron degan gap. Amerika va boshqalarning shu vaqtda boshqa degan gap. Endi ionlarni tadqiq qildi, molekulalarni, ionlar, atomlarni tadqiq qilyotganlar degandek. Shuning uchun vaqtda har qaysining tadqiqot yo'nalishi o'xshamaydi degan gap. Ammo hammasini ilib boradi degan gap. Masalan, Xitoy vaqtda asli foton ishlatyapti. Hozir shu vaqtda ionnimi va elektronni qiladi degan gap. Chunki o'g'irlayoladi emas, bu tarafdan qiladigan narsani. Endi vaqtda men besilgan nur ma'ni qarasam bo'ldi, mana. Besilgan nur bir xil siqqan nur. Odatdagi nurning yo'riq darajasi o'xshash bo'lmaydi, lekin besilgan nur ma'lum yo'nalishda yo'riqni o'zgarishni besib chiqaradi. Biz ma'lum bir besish orqali shu vaqtda oshning yo'nalishini yoki iqimini o'zgartirib beramiz degan. Ma'nan qarasam bo'ldi, shu besilgan nur. Ya'ni siqilgan nur demoqchi. Yoki qisilgan nur desang bo'ldi. Qaranglar, teshikdan bayatang dedim-ku mana. Mayinda kirgani qaranglar, chiqqani qarang. Kirgani cho'ng bo'lsa, chiqqani cho'ng vaqtda undan ajlar chiqadi degan. Ya'ni bayatında bir tal fotonning o'talaydigan holatga kelsak, shu vaqtda bizniki eng yuqori holatga kelamiz degan. Shuning uchun vaqtda hozirgi nima chip yasash texnikasi shu vaqtda to'xtaydi degan bundan keyin. Chunki nanometr 1 ga tushmaydi degan. Agar undan tuyanga tushib ketib qolsa, shu vaqtda u yerda harakat qilish, elektronlarning harakat qilish to'sqinlik uchraydi degan. Chunki ularning diametri 1 degan gap. U 1 metrlik 1 metr diametrlik eriqqa 1 metrlik yog'och tashlab qo'ysak aqamdi? Aqmaydi degan gap. Uni suv qachagandan keyin undan xili kichik darajada artsak, tuz aqaraydi degan gap. Shunga o'xshashla biz u nanotexnikasini qancha kichiltib u elektronlar aqamiz yana foydasi yo'q degan. Hozirmi qiyinchiliklar degan gap birga tushgan bilan. Shu ikkini ko'p ishlarda birini tadqiqot boshqa degan gap. Balkim birini qilmasligi mumkin deb qarayman endi. Uni qilgandan qilmagan yaxshi. Ikkini ishlatib yaxshi. Şöyle bir gap qısır qo'y deb qoldim-da, bu da mavamda e'lonni ko'rdim-da, mana iPhone 17 chiqib e'lon qildi oldin qatda. iPhone 17 hamda kart ishlatmaydi ekan. Uning kart ishlatmay ashtalikqa to'rdilar birini tizim qildi ekan degan ashta angldim, bu rasmi yosh. Unda bo'lganda hozir islayotganingiz hamda kelgusi hozir shu islayotgan narsa amalga chiqib qolsa, chip ehtiyoj yo'q dedingiz shundaqmi? İşte o hozir iPhone 17 hamda chip ishlatmayotgan chip kartı deydi. Anga aytib qo'ydim iPhone 17 ni. Chip ehtiyoj yo'q degan gap emas. Chip ehtiyoj bor, ammo bir 2 nanometrdan tuvallab ketib qolsa uningda. Uni yasagandan 2 ni yasagan texdim yaxshi degan. Uni yasab qo'ygan bilan uni ichkidagi ishlamay qolishi mumkin degan gap. Yaxshi ishlamasligi mumkin degan. Chunki har qanday bir ma'lum bir dars bo'ldi emasmi? Uni o'tib ketgan zaman vaqtda u ishlash nimasini yo'qitib qo'ydi degan gap. Yaxshi uni munosib qilmaymiz degan. Shu 17 dagi ishlab olganda shu karsiz chiqqanda rasmi ya. Men nima qilib boqim e'londa ko'rib qolib. Uni men bilmayman buni izlab boqmadimmi? Balkim kartsiz chiqsa shu haliqqa
to'g'ri tizim Satellite, ya'ni tordan bağlanıp arqalıq nima qilgan bo'lishi mumkin. Masalan, mushu nimalardakchu, Facebook'larda degandek. Ashna o'zining ID'si bo'ldi, ID'si bilan cho'day vaqtda hammasi telefon urib uchur qilib degandek. Unaqa nima qilishimi, kartasi bo'lmasa hayron qoldik ish emas qo'ymi. Masalan, Facebook'larda shunday sizning bir ming adamingiz bor-ku. Ashna kartangiz bo'lmish to'g'ri bo'lsa ishlayveramsiz. O'xshashku, ishlatalaysiz degan. Uni manda qilayman desa qila oladi degan. Qiyin bo'ladigan narsalar. Әмчілікті бұл зады қанчай кішік нәрсені өлчелейді деген бір нәрсе. Біз бек кішік нәрсені өлчелейді екенбіз, зады қанчай кішік нәрсені өлчелейді дейміз қанды. Normal ahvalda mesela yakka zarrachilar bor. Ashundan keyin o'lchash shuncha vaqt zarrachalarni o'lchagan vaqtimizda odatda normal zarrachalarni vaqtda biz allaqanday nimadan o'lchagandik. Heisenbergninki aniqsizlik prinsipi degan bir prinsipni so'zlagandik shu. Shuning uchun vaqtda bir zarrachani vaqtda bir vaqtda o zarrachani o'lchash mumkin emas degandik. Yani chunki o kvarklar, ya'ni zarrachalar vaqtda hem doluqulluq hem çoda vaqtda zarrachilik xususiyati bor degandik. Hem çoda vaqtda bularniki agar zarratlik holatini isbotlasak, uni o'lchayman desak, shu vaqtda doluqulluq xususiyatini yo'qotib qo'yamiz degan. Doluqulluqni o'lchayman desak, shu vaqtda zarrachilikni yo'qotib qo'yamiz. Xuddi shapaqdakcha buni birdan bu yoqda shuni olgan. Hem çoda vaqtda hamda mushuni biz o'zimizning ko'z oldimizda tasarruf qilib oldik. Masalan, biz do'stimizdan mana biz kichik vaqtimizda qo'l tutishmadik-ku, ma'lum maktab boshlang'ich o'qigan vaqtimizda adash bo'laylik degandek bunda qo'l tutishmadik. Shuning uchun vaqtda biz bir yerimiz qo'lda mürimizni qo'l atishmaganlar vaqtimizda bir do'stimizning puti azal chiqqan vaqtda bizning manda yeni bo'libmizga odatda yenilab ketamiz degan bilmaydi degan gap. Chunki u yerda ta'til degan gap. Shunga o'xshash vaqtda mushu ma'noga vaqtda biz ağaçdan qarab turibchu, do'stimizniki yeni o'g'ilni qarab turib, atraf azgalken. Ya igiz olsa, ham atraf bir dastida aya ekan deb bilalaymiz. Uni biz ko'msak kecha o'smi garchi. Kecha o'smi. Kechada tasarruf qilsak. Shuning o'xshash vaqtda, o'sha kvantum sensorlar vaqtda oldiki zarrachalar vaqtda bir zarrachiniki bayatni jo'g'it kvantum chirmish degan. Ashna vaqtda baga o'lchagan narsani vaqtda tizlam aniq qaytara oladi degan. Biz qo'yib bergandan keyin vaqtda uning o'lchigini biz qo'yib qarimiz yo'q. Aş näge bir tekken zamatla tekke yani birsida ölçep bir degan gap. Şoňa biz o yolda yollygynymyzdy biz qaytyp gelip saklap turmaýmyz, saklap turmasak boldy degan gap. Hazırkı ölçeşden şöyle wagtda aşu usule. Bardy ölçegenni qaytyp keledi, uning kendim biz mança eken dep hesaplaymiz degan gap. Eger aralyk fark ço degan gap. Aralyk farklamy nurgun narsany keltirip çykyr degan gap. Sen bagandyky muhit bilen kelgendiki muhit qaytgandyky muhit okşamasa onuň tarqalyşy okşamaydy degan gap. Şunu da vaqtda agar biz kvantum entanglement ishlatsek şu vaqtda buni u bag'ini o'lchaydi, kelganlar munosabati yo'q degan gap. Faqat birini o'lchsakla yetalaymiz degan gap. Endi mushu alaylik vaqtda biz kvantum chirmish alaylik vaqtda alaylik paylar nihoyatda inchgan, nihoyatki aniq darsi yuqori bo'lgan o'lchashlarni elib bora olamiz degan gap. Masalan, magnit kuchini biz bayqamaymiz-ku biz. Başqa odatda qushlar bayqaladi deydi, qushlarni bayqaladi deydi ekan hamda yer sharining magnit maydonini. Agar insonlar bayqay olsa o'sha vaqtda nurg'un balkim burun bayqay olgan bo'lishi mumkin. Hozircha vaqtda bag'an sir rudimentlish ketadi degan. Joylaqa yo'q. Asta ajlaydi degan gap. Chunki sizningki nimangiz o'sha vaqtda kichikdan cho'ngaygan sir o'sha vaqtda u taraqqiy qildirsangiz, mingiz o'sha vaqtda taraqqiy qildirib tursangiz, o aşnağı bir xil narsa jo'doqda aşna siz nimasi jo'doqda asta chekini degan gap. Shuncha jo'doqda xuddilik bizda bir gap bor, pichoqni bilab tursak itdek bo'ldi deb. Datbes qas bo'lmay, bilab turish kerak degan. Shuning uchun kallam shu degan gap. Kallangizni bilab tursangiz jo'doqda sizningki bildigan narsangiz jo'doqda qila oladigan narsangiz jo'doqda asta qilolmaydigan holatga ketib qolasiz degan gap. Shuning jo'doqda kallamizni taraqqiy qildirishimiz kerak. Buning uchun jo'yaqda yangi narsalarni, to'xtamay yangi narsalarni o'rganib turish kerak degan gap. Bir narsani o'rganayverishmi, bir mazgil o'tgandan keyin u ta'sir qilmaslik qoldi degan gap. Shuning uchun jo'yaqda yangi narsani o'rgangan vaqtimizda kallamiz shuni o'rganibdan yangi narsalarni to'ydi degan gap. Xuddi kichik bolani o'ysak bo'ldi. Kichik bola degan bir narsani yangi narsani ko'rib shunda qarab ketadi-ku. Ashuna o'xshaydi degan gap.
Endi bu texnika nelerde qo'llanadi degan gap bo'ldi hamda. Bu kvantum sizish texnikasi odatda nelerde qo'llanadi buni. Bundaki nelerde qo'llanadi degan. Endi eng ko'p ishlatilgan joyda vaqtda hozir bizniki doktorxonalarda ko'p ishlatiladi. Bir MR bor, MRI bor. Aşını köp işildi. Ondaki min hareketini kuzatish uchun jo'da. Uni kelsa geofizika, ya'ni coğrafya, fizika, geofizika deymiz. Endi geofizika deb. Yer qatlamini nimasi o'lchashmi? Yer qatlam coğrafiyalik yer qatlamninki fizikalik usulda o'lchash degandek geofizika debchi. Buni jo'da shu yer qatlamli ana qizillarninki, uni kelsa gazlarning gaz modellarının bay yo'qligi degandek. Bularni o'lchash jo'da texnimi yuqori saviyada o'lchash imkoniyatini yaratib beradi. Uni kelsa navigation, ya'ni yo'l boshlash sistemasi, o'rin belgilash sistemasi degandek. Bularni jo'da biz jalliq ishlatalaymiz degan gap. Uni kelsa harbiy bexatarlik, ya'ni suvosti minalar var emasmi? Ashlarni bayqash degandek. Odatda suvosti minalarini bayqagan olmaydi-ku. Xuddi boyliq ko'rinmas aeroplanga o'xshaydi degan gap. Ko'rinmas aeroplanni nima bayqaladi hozir? Kvantum radar bayqaladi degan gap. Ana buni cho'da dengiz ostida ishlatgan vaqtingizda siz minalar bor yo'qligini cho'da tizlab tekshira olasiz degan gap. Internet yuqori suratda tekshiruv degan gap. Chunki barda qaytib kelishini kutmasangiz bo'ldi emas buningda. Vaqt farqini qisqartasiz degan gap. Uning endi vaqt o'lchimi. Hozirgi atom soatini balkim ko'rib baqqanlar, taqab baqqanlar bo'lishi mumkin Uyg'urlarning ichidan. Balkim taqab baqqanlar bo'lishi mumkin. Ko'rib baqqanlar bo'lishi mumkin. Atom soat, u jo'da eng yuqori, hozirgi eng yuqori aniqlik darajasidagi soat deb qaraydi. Uning qarshi vaqtda hozirgi kvantum soatim bor. Soatimning yipi bor degan gap. Agar bu bo'lib qolsa vaqtda uningdan nechasi ilg'ari degan gap. Endi bu degan gap bizga nisbatan uncha cho'ng nima bo'lmasligi mumkin. Biz xalqqa nisbatan, ommaga nisbatan jo'da unda cho'ng aniqlik darajasi vaqtni o'lchab qanday qildi deyishimiz mumkin. Ammo jo'da ashunda vaqtni o'lchaydigan texnik ashunda zarur bo'lgan o'rinlar bor degan gap. Bular jo'da u qancha yuqori aniqlikni o'lchay olsangiz, texnik yaxshi nima bo'la oladi degan. Sizga yaxshi unum beradi degan gap. Amchoqda darajadan tashqari sezgur magnit senzor. Balki mana ko'rib baqqanlar bo'lishi mumkin, ishlatib baqqanlar bo'lishi mumkin doktorlar degandek. Cho'ng miqdorni tadqiq qilganda cho'ngmidagi kichik elektron aqim paydo bo'ldi. Bu jo'da ojiz magnit maydonini o'lchab chiqqan. Bu nima deyapti? Masalan, bizningki hozirgi Elon Muskning shirkatiniki qilayotgan narsa bor. Ashcho'da vaqt Neuralink'ninki. Unikini nima Xitoyniki bor, Biotech degan bir shirkati bor. Ashna jo'da qilayotganlar jo'da miyadagi elektronlarni tutib, shuni jo'da analiz qilish orqali qarashlarninki harakatini bilalaydi yoki bo'lmasa demoqchi bo'lgan gaplarni sizaladi degan gap. Ya'ni ashdan ekranga chiqarib beradi degan gap. Endi bu hozir holat jo'da ancha nima emas degan gap. Endi jo'da kvantum senzor, ya'ni kvantum magnit senzor bo'lgan vaqtda u nihoyat inchik bo'lganini tuzalaydi degan gap. Hozir bizning jo'da masalan bizda bir radio bor deylik. Radio bor vaqtda masalan erkinasiyan tam hozir yo'q endi. Erkinasiyan anglayma degan bo'lsa tas to'lg'ab ashnaqa ikilimiz hamda. Hali hertzlarni tanishib degandek. Ham jo'da ma'lum bir belgilik hertzni tuvan bo'lib qolsa, uning bizning texnikamiz yetishmaysa baralandiq unga. Xuddi boyliq insonlarningki ranglarning farq etish yoki ko'rish nimasi jo'da vaqtda doirasi bor-ku, eng tuvanchak, eng yuqorichak, anglashdan o'sha degan gap. Uningdan tuvan, uningdan yuqori yo'q degan gapmi bu? Unda degan gap emas-ku, amaliyotda. Bor degan gap. Shuningdan jo'da vaqtda mush magnit senzorni o'lchay vaqtimizda bizning kallamizdan, ya'ni miyamizdan chiqqan mingi to'lqinlar, ya'ni elektromagnit to'lqinlarni jo'da vaqtda bizning hozir texnikamiz o'lchanmagan bilan kvantum senzor bo'lgan vaqtda o'lchash imkoniyati texnik yuqorilaydi degan gap. Buningki nima alaylik bo'lsa, sizningki mingizningki kasalliklarni texnik tiz bayqay oladi degan gap. Eng tiz holatda bayqay oladi degan gap. Masalan, odatda ming rak deylik endi. Ming rak degan vaqtda ma'lum bir bosqich yetgandan keyin uninkidan siz o'lchay bilasiz yoki bo'lmasa sizga ta'sir bo'ldi degan gap.
Agar ço'da aşninki bayqirish aşı bir hücre, ikki hücre yoki 10 hücre bo'lgan aş holatda, aş bir holatda men o'lchayaolsamchu, u vaqtda u kasalliklarni texnikamı yaxshi oldini ola olmayman va saqaytish imkoniyatini necha oldiga sura olmayman degan. Ondan ço'da yuqori yo'nalishli yo'l boshlash sistemasi. Hozir ishlayotgan GPS sistemalar bor. Hozir dunyoda 7 davlat bor. GPS sistemasi bor davlatlardan. Aslida 3 bor. Bizdan birisi Google'ni bilasizlar. Yana bir so'zda Microsoft Amerika shu. Yana bir so'zda Rossiya, yana bir so'zda Xitoy. Mush uchinchi joyda o'zininki mustaqil holda GPS, ya'ni yo'l boshlash sistemasi va o'rin belgilash sistemasi bor. Boshqa joylarda yo'q degan. 2000 Yevropaning o'zining mustaqil bog'i deymi birsi, Yevropa ittifoqiniki. Endi uning ikkinchi joyda Turkiyaninki oldingi yilda 11-oyda bir Farg'onani qo'yib berdi-ku. Aş məxsus aşı yol başlaş sistemisi, o'rin başlaş sistemisi o deyman shu. Yani xuddi Google'ga o'xshash, aşı nimaga o'xshash, Microsoft'niki nimaga o'xshash, yol başlaş sistemisi. Ana ikkinchi joyda Baidu'niki yol başlaş sistemisi o'xshashligi. Qolganlar joyda Yaponiyaning bor o'zining, ammo Yaponiyaning joyda ma'lum bir saviya ostida o'zininkini dastaklik. Yani Apple shunday qilib aldiga kirib ketgan emasmi? Ma'lum bir saviyada taraqqiy qilgan narsa shuni oladi, ashna ustijoqda o'ziga xos bo'lgan uslub bilan uni taraqqiy qildirib, o'zini qilib oladi degan gap. Unda qilinmagan joyda o'g'irlik qiladi degan. Xitoyda o'g'irlik qiladi degan gap. Yani biz joyda biz mana shuni o'rganishimiz kerak. Haqdan bu texnik joyda biz noldan boshlab o'rganishimizning hojati yo'q uni. Haq ma'lum bir bas yetib bo'ldi. Unda olgan joyda biz olamiz, olgan joyda ashni o'zimizniki xos holatga eklarsak, o bizning texnik bo'ldi degan gap yana. Bu o'rin boshlash sistemasining GPSning mencha vaqt bek to'xtalmasam buni bek ko'p inson bek ko'pimiz bilamiz deb qarayman endi. Ancha vaqtda o'rin boshlash sistemasining farqini bilasizlar qachon. Ya'ni bizga kelgan inkos va o'rin boshlash sistemasining bo'lgan ikki araliq vaqt farqi degan gap. Ash vaqt farqini joyda eng tuvan holatga tushira olamiz degan gap. Agar kvantum yo'l boshlash sistemasi yo'l qo'yilib qolsa degan gap. Endi machoda yoqda o'rin belgilash sistemasi qo'ymish shu hozirgi nimalarning ishlash o'rin belgilash sistemasi shu hozirgi GPS'larning o'rin belgilash sistemasi. Buning joyda sizdan kelgan uchur bordi, uning joyda siz yo'lgan uchur sizga keladi degan gap. Asharliq joyda vaqt farqi. Uning ikkinchi joyda olam bo'shligining joyda yer shari kelgandan keyin u yerdagi sizning o'rningizga tengishadigan bir kodlar algoritm bir nimalar bor degan. Formulalar algoritmlar bor degan. Ularning joyda hisoblash nimasi har qaysi o'rinlarga qarata farqli bo'ladi degan. Anda yer osti boyligining qizish degandek. Buni joyda shu kvantum siz hozirgi sizishlarni xeyli ilg'orqo endi. Endi joyda kvantum radar, kvantum sizish bu vaqt joyda mineral moddalarni bayqash shu o'rindagi tartish kuchininki kichikni o'zgarishni o'lchab chiqa olasiz degan. Ya'ni ash rayondagi tartish kuchininki cho'ng farqiga asosan joyda u yerdagi mineral moddalarni bayqab chiqa olasiz demoqchi bu yerda. Chunki elektron saviyasida harakat qilganlik uchun intan kichik bo'lgan aletlarni so'zda sizali degan gap. Hani ma deganlikka unda desak qanday nima deb nima qilib agar izlanib baxsanlarda hozirgi yer osti bayliqlarini qizishda ishlatilgan sezgi asboblari deydi, o'lchash asboblari. Agar kvant tenzor bo'lsa, kvant o'lchash bo'lib qolsa qanday ilg'orliklar, qanday istiqboli bo'ldi degandek-ku. Odatda shu holat bo'ldi, kvantum nimasi shu o'lchashlar mushallat bo'lgan. Bizga diagramma chiqdi, diagrammadan jo'da ashniki chunqurliq, chunqurliq yoki bo'lmasa qiyinlik degandek narsani biz bayqayamiz degan. Endi tibbiy suratlarni to'g'rilasini o'stirish. Masalan, MRI. Bu mashina bir mashina bo'lganda, kvantum sensor badanning ishidagi hozirgidami texnikani aniq ko'ra oladi deb qaratamiz degan. Uning ikkinchi vaqtda buningki intan kichik holati bo'lgandan keyin endi bizlar texnikami kichik bo'laklarga bo'ladi degan. Masalan, deylik 0.1 millimetr
kvadrat millimetr bilan bo'lgan bo'lsa deyapti. Agar kvantum sensor ishlasak bo'lsa, natdan 0,006 bo'lsin. 0,1 millionda bir. Aletni bo'larish mumkin endi. Bunda bo'lgan vaqt yo'qda, buni resimlarni joyda biz nima qilyapmizda xayritlarni hozir meni qilayotgan joyda xayritlarnikini shu sonliq ma'lumotni ashuna xayritiga o'tdag'izga vaqtimiz joyda biz xayritni mesh deb bo'lib olamiz. Jo'detda mesh degan uyg'urcha katteklarga bo'lib olamiz endi qanday? Kattekchilarga bo'lib olamiz. Masalan 1 metrda 1 metr, 100 metrda 100 metr degandek. Aşağıda bilib olamiz, aşağıda bilib olgandan keyin har bir kattekni texdan yaxshi analiz qila olamiz endi. Ancha vaqtda MR masalan 1 millionda 1 1 millionda 1 san 1 millimetr 1 millionda 1 millimetr bo'lsa 1 million 1 millimetr kvadrat bo'lganda. Aşağıda bilalgan bo'lsa kvantum sensor undan yuqori texdimi kesib bilalaydi. Mana bir narsa kesdingiz, kesgan vaqtda qanchaki inch kesalsangiz shuni siz ko'rasiz, tafsiliy ko'ralaysiz endi. Agar cho'loqda biroz qiyinroq kessangiz cho'loqda uning oraliqi cho'loqda birning bo'yliqini ko'ra olamsiz. Faqat kesgan tarafingizni ko'ra olasiz, ichidagini ko'rish imkoniyatingiz saqlay olmaysiz. Iliqqa yaxshi bo'lmaydi endi. Mau shu biz doktorxonalarda ishlatayotgan MRI mushaqirdan azab men so'rayapman. Bir qiynagan turgan bo'lsangiz, mo'shticha bir mana depsizlar, tibbiy suratning to'g'ri darajasini o'stirish deb odam banda MRI deb atilgan mashina bor deb ana yozibsizda. Hozir adını ko'rsatgansiz, endi keyingi ko'rsangiz, ko'rsatgan surat naqash MRI shu, MRI skanner deydi. Bu doktorxonaning eng ilg'or bir tekshirish asbobligi odamniki, elektro rezonanslik tekshirish deb. Bu odamniki mingsin odam badanidagi hujay qadar shu skanerlash orqali butun nimasi topib chiqadigan narsalarniki. Endi men hozirgacha bu MRI namda shunday apparat deb bilmayman-da endi doktorxonada nimasi. Misol odam badan MRI o'xshash bir apparat nimasi bor debsiz. Bu bir yangilik anglandi-da mana bu narsalar. Ha, ma'mo odam badan. Nima bo'lib qopti? Ba'zi harflarni uyg'urcha yozgan vaqtida o'rin olmish degan-ku. Ha, shuni odam odam badanida MRI deb atalgan mashina bor undagi. Menga gap xato qilyapti. Odam badanida mashina emas. Shuna bir mashina bor, odam badanidagi nima o'lchaydigan demoqchimiz. Ham to'g'ri bo'ldi. Harflarni yozgan vaqtida tanishib etmasa, ba'zan nimadan ikkiga vaqt chaplagan vaqtida mana o'rnini o'zgartirish kerak. Yangi yoziqlar, qon yoziq tulashda xo'p qolib qoladi ekranda. Ham tushunish bo'ldi. Ashna MRI degan bir mashina bor demak, odam badanidagi o'zgarishlarni o'lchaydigan demak. Hozirgidami texnidan yaxshi aniq o'lchay olamiz demak. Bu ashna nervga qadar shu masalan mashina so'qolgan işte qatnash vaqasi qolib qolsa, odamlarga yo'l nervlar zaxmlanib ashna tekshirishda MRI skaner ya'ni elektromagnet rezonans tekshirishda mushuni ishlatiladi. Hozir texnikalar aloqa biz nevro hujayralar deydiq. Nevro hujayralarni shunchaqda nerv to'ri bor-ku. Ashunda ma'nolaymiz deb-chi. Hozir ashunda xuddi tash yo'lda mangandek ma'nolaymiz deb. Aytadi deyishadi. Shuning bilan xulos qilib aytgan vaqtimiz yo'qda shu kvantum sizish, ya'ni texnikasi biz ko'zimizdan ko'ra olmaydigan kichik dunyoning sirliq sirliq xususiyati, masalan kvantum dunyosining sirliq xususiyati degan. Misli ko'rmagan to'g'ri darajada o'lchaydigan bir texnika. Ana bu joyda bizga olamning sirini yechish, kasalliklar baldir bayqash, yangi boyliqlarni bayqash imkoniyatiga ega qiladi degan. Bu joyda vaqtda bu texnika yangi bir soha bu. Agar musoada o'qiyman degan vaqtda kvantum o'lchayni fizika, nanotexnikasini o'qib, mushunga o'tarasiz vaqtda texnika bir ilg'or texnik bir kuchli bo'ladi degan. Kuchli bo'ldi degan, endi. Shuning bilan bugunlik suhbatimiz tugadi. Boshqa savollar bo'lsa rahmat Qabuljon, bugungi suhbatmi yaxshi suhbat bo'ldi. Rahmat sizga qimmatli vaqtingizni chiqarib suhbatni qilganingizga. Nima video chiqaraversangiz hamda nima yoqdan qilmaykanman.
Hı? Nima deychi? Ekran cho'ng'aytay degandim. Siz nimalar GPT'ni ekrandan chiqib o'chiraversangiz. Ha, to'xtataymiz. Rahmat Qovuljon, bugungi suhbatmi yaxshi suhbat bo'lamiz degandek bu hammasi yuqori fan texnika bo'lgandan keyin biz buni davomli uchrashmagan bo'lgandan keyin ishlatamiz amaliyotda, lekin buniki nimasini qadar bilmaydida. Shu şoňalyky tushunish täs bolgandan keyin zerikishlik bulap qo'yayotgan bo'lishi mumkin. bugungi bo'limda kvantsizishniki eng bizning turmushimiz eng ishlayotgan narsa, hammadan doktorxona borib, degandek MRI skanner deydi, MRI elektro magnetik rezonans ko'chirishlar nima qilgan. Uningda ko'plagan odamlar davomli ishlatadi apparatda. Masalan, qatnashib olib qolsin va yoki tuyuqsizlik qilib shu badan ma'lum yeri zaxmlangan bo'lsin degandekda hamda. Alışmaydigan adamlarniki shu men qismida biroz zaxmlanmas borgan ashun hamma narsa bor. Ham yig'ib aytganda shu narsalarni hammamiz ishlatamiz. Uningki qanday qilib nazariy asosda ishlaydiganlar haqida bugungi bu suhbatimizdan hamda bilim oldik hisobda. Onun başka nurgulgan sahaları varken, lekin hem naq meydan, naq qilib o'zimizga hamda foydali qo'llangan nimalarni davatimiz da. Yani bu söhbetning maqsadi nima degan vaqtda birinchisi shu 2025-yilda bir yuqori fan texnikchilik qilish maqsadida qilingan narsa. Ikkinchisi vaqtda bir uchur berish. Bu faqat bir shunchalik biz bek tafsiliy kirib ketmadimiz. Mushundan qo'llanamiz, bunda qo'llanamiz, ma'ni ishlatamiz deb so'zlayapmiz. Ani buni uchunlikda taqdim ichkirlayman degan deyish uchunlikda mushuni bir tutuq qilib, izlanib qilib, shuning g'ashida bir yaş balla endi qani o'qiyotgan balla. Aniganin qiziqadiganlarcha, ashuni izlanib baqsa, taqdimlik bir uchur maqsadida berdik. O'zining yo'lini yaxshi topa olish mumkin deb. Hemçinlikda bu biraz emas, xillam bilim seviye talep qiladi. Başlarning urush janjini jidal bilan anlash qaragan vaqtda zerikishlik, haqiqatan zerikishlik, o'rgansim zerikishlik. Ammo bir o'rgan olsangiz o'sha vaqtda, chunki buningki yangilik kirib ketgan sari texadimmi o'rganingiz keldi dengap. Shunga zerikishlik demay taqib qo'yishinglarni umid qilaman. Taqib qo'yib taqasson bu narsa ko'rak taqtaylik. Bugungi ma'vo naq maydon Facebook taqilmoqchi, Facebookda bor faqat lekin üzerine kuralagan başka adamlar onu tanışamadım o derslenkine. Qanday qilib bilmadim. Baldıroq deysiz men taqtatdim. Taqasını başdan küremeydiki faqat üzerine kuralaydigan başka adam küremeydigi şekilde qaptı bu narsanikine. Bu har xil tanishib baqdim bo'lmadi. Lekin Mevlam kamdan ham programni boshlab qapqardi. Program tükkendan keyin anakani uni o'ng'ishg'il o'zligini optimal o'ng'ishg'il ekan shu narsanikine. Bu sessiya mashinalar qo'shaman bilaman bu narsanikine. Shunga qanday to'g'ri shuni umid qilaman. Men Facebookda Teams'da qaytam qo'yib baxirlaymiz. Lekin Twitter, YouTube, Instagramda naqmaydan taqtildi. Uni da men o'zim qarab qo'ydim. Facebookda Instagramda taqtlamdiki. Instagramda taqat qildi. Biroq lekin nimada taqtamiz. Bundan rahmat Qavuljon, Alloh bilingizni ziyoda qilsin, vaqtingizni barakatli qilib bersin. Izchil sizniki bu juda Uyg'urlar uchun zamonaviy fan texnikani qilaman deb bu izchil irodangiz hammamizni ta'sirlantirdi. Men jumla nurg'ulg'an bilmaydigan bilimlarni sizlar suhbat qilish jarayonlarida bildim. Ba'zi o'rgangan nimalarimni amaliyotda qaysi sahada qo'llanganligini bilmaydim. Men sizniki leksiyalaringizda anglash jarayonida manda sahokan degandek o'zimningmi ba'zi nimalar burunqi narsalar ko'z oldimga keldi o'rgangan narsalarim. Demakchi yana nurg'ulg'an qarindoshlarimiz sizniki bu suhbatlaringizni anglab o'zining ilm fanga qiziqadigan nurg'ul Uyg'urlar bor. Ularga sizga rahmat bor. Hammaslar xush bo'lsin, mushtaq soat ham ko'proq programmalar bo'lsa deb. Doim biz bu programmani to'xtatmaymiz, izchil etmaymiz, yana yangi savollarga davomlashtirishni yana o'g'irlab o'qiyotganlarmi men cho'g'a vaqtda xilijiq ba'zan gap so'zlarni Facebook'larda ko'rib qolamiz-ku.
ba'zan maqolalarini, ba'zan chiqargan narsalarni degan gap. Mhm. Shunga qarab, voy hali borkan, hatto ba'zilar tex chiqmaganlar bor bo'lishi mumkin degan gap. Tex Ha. o'qiyotgan professor bo'lib ketganlar deganda, qachon chiqadi Mhm. uni o'zi biladi balkim. Ammo chiqishi mumkin. Andijon biz shu vaqtda biz muayyan bir o'rindan boshlashimiz kerak-ku. Ham davomli hamma noldan boshlashning o'rni yo'q. Ma'lum bir boshlarning tajribalaridan egilib, ashuncha vaqtda o'zimizga xizmat qildirsak bo'ladi degan gap. Endi shu vaqtda men nima bu kvantum nimasini so'zlayman degan vaqtda agar biz texnimi muayyan bir bosqichdan foydalanib, masalan, tasodif deyli, mustaqil bo'ldik deyli. Mhm. Biz nihoyat tez suratda o'zimizni o'ngshamasak, biz bo'yirlar jangi bo'yirlar orasida yashayotgan bir nima deymiz. Her tarafimizda dushmanlar bor degan gap. Chunki tunji mang'in tug'an kichik bolalar hammadan barmi kichik bolalar ishlab o'ynaydi-ku, ixtiyor degan gap. Shuningdek, uning uchun jo'yaqda biz boshlang'ich tajribasini egallab, uning jo'yaqda biz qanday qilgan vaqtimizda ashlar besib o'tgan musobaqani texnikani qisqartib o'kilalaymiz endi. Buning uchun jo'yaqda mesela kvantum mashinaga dars qilib boradimiz hozir. Uning jo'yaqda odatlik mashinaga qilsak bo'lmamdi deydi. Qilsak bo'ldi odatlik mashinaga o'ynashni. Endi odatlik mashinaga jo'yaqda masalan deyli 5 yil 10 yil sarf qilgan bo'lsa, biz ma kvantum mashinaga o'ynash jo'yaqda uni 2 yil 1 yil qilib olamiz degan gap. Ya'ni bu jihatdan jo'yaqda bir texnikani oldik keyin boshlaymiz ammo garchi. Ammo jo'yaqda yangi texnikadan keyin boshlasak yana oldiga kiritish imkoniyatimiz bormi degan mutlaq bor degan gap. U yo'q emas degan gap. Faqat jo'yaqda o'zimizniki aşı bir fursatga qanchalik tayyorlik qilganimizga bog'liq degan gap. Fursat har zaman kelyotdi. Har zaman kelgan. Kelganni tuta olgan vaqt ishkini qurdik davlatdan. Ashnandeklar. Bu pentexnik bilan fursatlar keldi. Necha qadim sanoat inqilobi keldi. Birinchi qadim sanoat inqilobi, ikkinchi qadim sanoat inqilobi. Biz Uyg'urlar buncha nima emas, bek vayron emas, kuchimizni yetishtirishyapmiz. Ammo bir to'pluluk holatida yuqori ko'tarilmaganlik uchun o'sha vaqtda mag'lubiyatga uchradimiz degan gap. Buning uchun o'sha vaqtda tuven to'pluluk holatda ko'tarilib chiqargan vaqtda manda holat chiqamiz. Shu agar bir yek holat chiqsa, manda holat chiqamiz. Buni kesitlaydi degan gap. Manda holat chiqsa, o'sha vaqtda tang holat chiqsa, buni birini yo'qotsa, men yendiga tang yetishib bo'lgan degan. Masalan, dadasi o'g'li bilan tang bo'lar, o'g'li dadasi bilan bo'yjatimi tanglashib bo'ldi degandek. Mana dadasini yo'qotsa o'g'li bor degandeklar. Bunda yetishib chiqolamiz degan gap. Hozircha vaqtda vatandagi nurg'un ziyolarning hammasi turmush ushlab o'tadi-ku. Endi qaranglar vatandagi ahvolni Facebook'larda TikTok o'ynaydiganlar biladaqchan. Demak, bizning ya'ni bir manda tikali chiqsa vaqtda bir kesib o'tsa vaqtda bir davlat yo'qaydi degan gap. Uni ikkinchi avlodni o'li bir uchinchisi ulaymi deyish vaqtda biroz ta'sir oladi degan gap. Hatto ulanmaydigan ahvoldan bo'ldi degan gap. Buning misoli Turkiyani olsak bo'ldi-ku ayni. Turkiyaning yildizidan kesib o'tdi-ku Mustafa Kemal. Madaniyat va tillarini. Endi 100 yilni qaran, endi o'zini tepadi degan gap. Bu haliqi bir millatningki olimlari tang yetishib har soatini tang yetishib chiqishlar birga xalqim o'sha vaqtda tang yetishib chiqmas o'sha vaqtda olimlarni kun beslar xalq yana qoladi degan gap. Xuddi hozir isbot bor ayni. Ko'z oldimizda turibdi, yana qanday isbot o'sildi endi. Shuning uchun o'sha vaqtda o'zimiz qiziqmasakmi, garchi yashangiz muayyan bir yak berib bo'lgan bo'lsa-mu, buni taqib, uning keyin atrofingizga yoshlarga tavsiya qilib haqiqiy izlanib chiqing o'shni. Bu nima ekan bu? Buni izlanish cho'ng eg'ir bir emas. Hozirgi baxshan Facebook'larni hamma ishlatsa, sen 24 soatlab baxshan. Ashna o'rniga bir WeChatdan nimadan OpenAI'dan, ChatGPT'dan degandek. Bek bilamisiz Xitoyning DeepSeek'ni ishlatgan, Alibaba'ningkini ishlatgan ashlarda ishlatib bu kvantum texnikasi degan nima ekan bu, nima ishlaydi ekan? Bu nima ish shunda hozirgi davlatlarningki ashunda jiq mablag' soladi, masalan Xitoy 100 milliardni yuqori mablag' soladi. Faqat bir lamsaga, ya'ni kvantum sohasiga degan. U boshqa sohalarda uning muayyanat qiladi degan gap. O'tganda bir video taqildi, mana Zumrad Davudxonim o'zining Facebook'da chiqarib ekan. Bir Xitoy so'ziga video ekan, Xitoycha. Qisqacha. Nima uchun Xitoy hukumati hozir bizning shu vatanga ko'plab mablag' sarflayotgani haqida qaysi sohalar sarflayotgani nima qildi-da bunda. Buning eng diqqat tortgan narsa
Bizning Qumulga musu sunniy aqlning eng cho'ng tajribaxonasini quritish. Demakchi hamda nima uchun bizning vatan qurtiya bu narsani ishkari qurmay. Vaqtda yana bir savol qo'yapti-da, nima uchun buni Sunniy aqlning asli maqsadi nima shu? Hozirgi asli maqsadi insonlar xizmat qildirish unda bir şey emas. Qaysi kuchlik eng tez taraqqiy qildira olsa, hukmronlik sening qo'lda bo'ldi degan gap. Bu nima degan gap degan vaqtda qarshi tarafga siz dushman qilib tarbiyalagan vaqtingizda o'zingizning sunniy aqlni. Undan keyin siz ilg'orlik kuchingizni hozirgi u demokratiya bu degan hech nima qilmaydi. Qo'lingizda qurol bo'lsa, kuchingiz bo'lsa, siz haqiqiy kuchli degan gap. Bo'lmasa degan vaqtda bir urush bo'lsa, tursiz degan gap. Yo'qaysiz degan gap. Yani alamni siz cheksiz degan gap. Xuddalik Kim Jong Un qaranglar. Qo'lda qurol bo'lg'achqa hech kim uni tek qilolmaydi degan gap. Ochiq gaz u ham bu yoq bomba etib o'ynaydi degan gap. Boshqacha degan vaqtda Qatarning bir bombasini bir Qatar degan bir davlat bomba etib qo'yib Arablarni qo'rqitib o'tdi ayni bir Isroil, kichigina bir Isroil. Nima uchun? Chunki qo'lda texnika va kuch bor degan gap. Arablarning tugisi bo'lgan bilan foydasi yo'q degan gap. Buni vaqt kelgan vaqtda Bikavataga seg'ib ichgan bilan jang qilgan vaqtda otga yetmaydi degan gap yana. Unda bo'lgandan keyin bizning cho'da vaqtda mush yuqur texnikalarni egilishimiz kerak. Balkim bizga yetishmasligi mumkin, ammo biz muayyan bir saviyaga chiqib qo'yib, tugab uylab ketsekmi, bizning keyin kelgan vaqtda bizninkilar mushaga chiqibdi, biz mana mangdiral deydi. Hozirgidek biz hozirgidek bu qayerkenimiz qarab qoli, bizning buruqlar nima qilib qo'ydi bizga? To'xta, da'tlash, urishtirashdan hammani tashlab qo'yib ketdi degan gap. O'ldi degan gap. O'ladi degan gap. Hech bir urishtirashdan chiqib bo'lmadimiz o degan gap. Yangi urishtirashlar 2025 men Facebook'da qarab bo'lmadim, o'ynab bo'lmadim buni. Nima bo'ldi buni nima? Ishqilib urush kam emas. Ya'ni o'g'irlik mali o'g'ir mali kam emas degandek. Buni uchun hamda o'zimizni bir silkimisak, bo'labmi yoshlar? Eng oxirgi bir fursatimiz qoldi. Biz kelsak tugaymiz degan. Bizning kelsak qolgan puti degan gap. Nima ish qiladi yoqda? Vatan ahvolini men demasam biz bu amaliy ahvolni ko'rib turishimiz kerak. Har qancha o'zimizningki nimalar emas, fan texnikalar va sonliq ma'lumotlar chiqish qilib turib, amaliyotni asos qilib turib, shuning asosan yakun chiqish va xulosa chiqish va uning asosan plan tuzish kerak degan. U hissiyot tayinib, ayajonga tayinib, unda qilamiz degan bilan siz qilamiz deganda xalqlar qilyapti degan gap shu. Aynan yo'qmi? Rahmat Qovuljon, bugungi programmamizni ham ishak oxirlashtirdi. Alloh xolsan ikki haftadan keyin yana bu suhbatning davomi bo'ladi. Qarindoshlar taqib qo'yaylik, anglaylik hamda buni anglab tushunish uchun ozroq qanday bilim ketadigan davomli anglab beraversak tushunib qolamiz. Bo'ldi, 3 qadam so'zlab o'tsak 3 qadamni qoldi deyman. Quantum davomlashtiramiz, undan boshqa sohaga yana ko'chimiz. Yo'q, boshqa so'zlaydigan narsa yo'q. U vaqt, inson, zehn kuchimiz bo'lsa, biz manda qarsa, biz o'zimizni Facebook o'ynab bek dangda chaqlab ketgan bilan amaliyotda nihoyatim keyinda qoldik-chi biz. Hamma jihatdan keyinda qoldik degan gap. Bir narsani ishiltishda balkim oldig'im kirib ketamaymiz, ammo o'tirib turishimiz mumkin, ammo haqning narsani hisoblagan narsani ishiltib bo'lishni turmadimiz degan gap. Bular Qovuljon, salomat bo'ling. Bugun programmani oxirlashtirdik. Qolganini yana ishga qolganini yana ko'rishib turaylik. Allohga salomat bo'ling. Qanimiz g'azab qilib qo'yinglar.